Mana bir paytlar havariş degan toifalar chiqqan. Buni ko'p gapirdik. Havarijlarning eng katta xatolari ham azizlar, ularni mana shu insonlarni, musulmonlarni kofirga chiqarish bo'lgan. Arzimagan narsasi bilan bu kofir bo'ldi deb hukm chiqaravergan va natijada hammasini o'limga hukm qilgan. Buyuk sahobaning farzandi, sahobalardan ayoli bilan kelyapti. Ayolining qornida bolasi bor. İkide havariç keli yaptı da haligilerden saval verip durup saval edildiğini eşitti de bu kafirken öldürüş gereği deyip yerini öldürdü. Ayolda karnında balası var. Ayol ayet yaptı ki benim karnımda balam var. Allah'tan korkuyorlar. Bunu da kımeyler deyse karnını yorup balasını meydalep taşa varıştı. İkeleler ağzını yürgenden ki bu tarihte meşgul vakıya. İkelalar ozgina yurgandan keyin bitta sherigi yerda tushib turgan bir xurmo odimi bir mevani olib yegan edi. Bir nasroniyni bog'idan tushib qolgan ekan. Sheriga aytdiki, "Ha sen dedi buni egasidan so'ramasdan yeding-ku, bu senga harom bo'ladi" desa, og'zini olib astag'firulloh deb Xudodan uzr so'rayapti. Bitta musulmonni bolasini qornidan olib maydalab tashlab yorsa, hech narsa emas ekan-u, lekin yeb qo'ysa gunoh sanayapti, ko'ryapsizmi? Ilmsizlikni oqibati. Cahillikni oqibatidan bu xavorijlar shuncha shunaqa ishlar qilishgan. Shularni oqibatida hattoki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ahli oilalarigacha suiqasd bo'ldi. Nabiralarigacha azizlar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam bir paytlar boshidan silab, erkalatib, yuzlaridan o'pib, "Mani nevaram, menga o'xshaydi bu, ko'ryapsizlarmi?" deb erkalatgan nabirasini kallasini tanasidan judo qilib yuziga tupurib masxara qilishmadimi? Uni qilayotganlar ham la ilaha illalloh deyatuvdi o'zi uchun. Demak, agar tek qo'yib qo'ysak azizlar, kufrga e'lon qilishlik haddidan oshishlik kuchayib boraversa inson o'zini boshqara olmay qoladi. Bu hammasi shaytonning hillasi. Shuning uchun biz qayta-qayta aytyapmizki, ey birodarlar, bir-birimizni kufrda ayblamaylik. To'g'ri gunoh ish qilsa bu gunoh qildi. Allohning huzurida u javobi bor. Lekin gunohi sababli hech qachon biz ahli qiblani kofir deb atamaymiz. Bu so'zni ayta olmaymiz, lekin gunohkor deymiz. Men o'tgan jumada ham aytdim bitta joyda. Bir yigit shu gaplardan bir oz noto'g'ri tushunganmi, kelib murojaat qilyaptiki, shu gaplarimizni u boshqa bir domlaning gapini olib kelib menga hujjat qilyapti. Mana buni palonchi domla, pistonchi domla, endi atlarni aytmayman, internetda aytyapti, palonchi qorakalar aytyapti-ku. Nimaga siz noto'g'ri talqin qilyapsiz? Kim namoz o'qimasa kofir deyapti. Namoz dinni ustunimi? Ha, shunday. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam namozni farzga qo'shganmi? Endi juda hujjatlarni keltiryapti. Yosh yigit, men quloq solib o'tirdim, gapini bo'lmayaptim. Endi balam o'tiray. Bu ishlar haqiqatda Allohning buyrug'i. Buni qilmasa gunohkor bo'ladi. Buni qilmasa lekin kofir bo'lmaydi. Agar siz aytgandek kofirga hukm qilsak, tasavvur qiling deyapman o'y yigitga. Otangiz qachondan beri namoz o'qiydi? Ha, endi o'qib qoldim. Oldin o'qiganmi? Yo'q, o'qimagan. Unda otangiz oldin kofir bo'lgan bo'lsa, onangiz namozda bo'lgan bo'lsa, onangizni musulmon deb hukm qilsak, musulmon bilan kofir turmush qursa bo'ladimi? Yo, bo'lmaydi. Unda ularda nikoh nima bo'ladi? Bo'lmaydi. Unda sizning hukmingiz nima bo'ladi? Aytayapman bolaga, unda sizning hukmingiz nima bo'ladi? Siz hozir o'zingizni o'zingiz men benikoh tug'ilganman deyapsizmi? O'ylanib qoldi, ko'rdingizmi biz nima uchun aytayapmiz? Shuning uchun bitta insondir. Gunohi tufayli kofir deb hukm qilib bo'lmaydi. Osiy, gunohkor, tavba qilsin. Allohga tavba qilsin, lekin aslo kufrga hukm qilinmaydi.